Ibrohim alayhissalotu vassalomning ikkita ayollari bor edi. Sora va Hojar. Sora Hojar bilan o'rtalarida ba'zi holat bo'lganda Hojarni olib kelib Makkaga tashlab ketgan. Homilador. Ismoil alayhissalomga homilador bo'lgan Hojarni Makkaga qo'yib, Makkada hali Zamzam yo'q. Hali Ka'ba yo'q. Qup-quruq cho'l, tog'ning ichi. Shunda tashaganlarida men ketdim deganlar. Shunda orqaga o'girilib. Hojar onamiz aytar ekanlarki, meni bu yoqqa tashlab ketyapsiz. Qornimda bolam bor. Bu yerda hech narsa yo'q. O'zingiz tashlab ketyapsizmi? Shu Sorani deb. Yo Alloh buyurdimi deganlar. Deganda Alloh buyurdi degan. Ha, unda Alloh zoya qilmaydi, ketavering degan. Qarang ayolni zo'rligini. Cho'lda ya. Biz bog'roqda ham xotinlarni rozi qilolmayapmiz. To'g'rimi? Cho'lda Alloh buyurdi desa, bo'ldi, Alloh buyurgan bo'lsa men roziman dedi.